Buning ajri mukofoti nima ekan? Nima sodir bo'lar edikim agar men eng yaxshi musulmon bo'la olsam, kunlarim chiroyli amallarda o'tkazsam, nima ajri mukofot bo'lar edi? Alloh aytadiki, agar uddalay olsang, agar sinovlarimdan o'ta olsang, men senga shunday mukofotlarni tayyorlab qo'yganmanki, hech bir ko'z hali ko'rmagan, hech bir quloq hali eshitmagan va hech bir yurak va ongini hali tasavvuriga ham keltira olmagan mukofotdir bu. Mana shu men o'zimning suygan bandalarimga iymon keltirgan bandalarimga sinovlardan mardona o'ta olgan bandalarimga hozirlab qo'ygan narsadir bu. Ya'ni men ularga jannatni hozirlab qo'ydim. U shunday bir makonki, uning yuzini, uning nurlarini hali hech bir tirik zot ko'rgan, eshitmagan va hatto aqliga ham sig'dira olmagan makondir bu. Aziz birodarlarim, opa-singillarim, shu makon sizlarni kutmoqdadir. Jannat. Tajri min tahtiha al-anhar. Suralari ostidan anhorlar oqib turguvchi jannatdir sizni kutayotgan. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Alloh azza va jallaga 7 qavati yer osmonlarni yaratguvchisi bo'lgan, butun borliqning qiroli Robbisi bo'lgan zotga hamd sanolar bo'lsin va uning suyukli payg'ambari habibi Muhammad sallallohu alayhi va sallam janoblariga salovat shariflar aytamiz. Aziz aka singillarim, albatta Alloh sizlarni ajr savoblar ila siylasin. Mana 3 kundirki mana shu yerda o'tiribsizlar. Men bilamanki yig'ilishimizning so'nggi kuni, so'nggi soatlari va albatta xorishimiz, charchab qolishimiz tabiiydir, ammo inshaalloh agarda siz men bilan birga yana birozgina sabr qilsangiz, ma'ruzamiz faqatgina 40 daqiqagina va shundan so'ng biz yakunlaymiz inshaalloh. Va sizlardan e'tiboringizni jamlab, menga quloq solib sabr ila tinglashlaringni so'rab qolardim. Va men sizlarga ma'ruzamning so'nggi daqiqasiga qadar eng yaxshi, foydali mavzuni so'zlab bermoqchiman. Va albatta kichkina farzandlari bilan kelganlarga iltimos qilardimki, albatta kech bo'lyapti, farzandlaringiz charchagan, imkon qadar jimlik saqlab, sabr qilib berishlaringni so'rar edim. Aziz aka singillarim, men o'zimning da'vatlarimda men ko'pgina shunday odamlarni uchratdimki, ular oxirat haqida o'ylaganlarida, do'zax azobi va jannat ne'matlari haqida o'ylaganlarida, ular menga doim bilasizmi nima deyishadi? Meni shunchaki jannatga kiriting. Va Allohga qasamki, men baxtli bo'lar edim. Qani edi jannatga kirib olsam? Degan so'zlarni aytishadi. Siz ham eshitgan bo'lsangiz ajab emas shunga o'xshash so'zlarni. Sizlar ham shunday deysizlarmi? Ba'zi bir odamlar shunday deyishadi va bilasizki, jannat bir tabaqali emas. Jannatning bir nechta tabaqalari bor. Va ko'pchiligimiz jannat va oxirat haqida o'ylaganimizda nima deymiz? Vallohi, jannatga kirib olsam bo'ldi va men baxtli bo'laman va meni ko'nglim to'lar edi deymiz. Allohga qasamki, men bugun bu yerda sizlarga bu narsa to'g'ri emasligini aytgani keldim. Chunki bu dunyoda biz hech qachon o'zimizda bor narsamiz bilan ko'nglimiz to'lmaydi. Xursand bo'lmaymiz. Chunki bu dunyoda hech qachon minib yurgan mashinangiz bilan ko'nglingiz to'lmaydi. Qo'lingizdagi telefoningizdan ko'nglingiz to'lmaydi. Yashab turgan uyingizdan xursand emassiz. Mana shu dunyoda siz hech qachon o'zingizda bor narsadan ko'nglingiz yorishmaydi. Va siz har safar sizda yaxshirog'i bo'lishini yoki ko'prog'i bo'lishini istaysiz. Ammo lekin qachonki so'z bizning dinimiz, oxiratimiz haqida bo'lganida atrofdagi odamlar menga qayrilib, birodar, shunchaki jannatga kirsam bo'ldi va men ko'nglim to'lar, baxtli bo'lar edim deydilar. Aziz birodarlar, sizlarga men sahobalar haqida siz va bizning otalarimiz haqida bo'lgan ikkita voqea haqida aytib bermoqchiman. Ularning jannat haqidagi tushunchasi va bizlarning jannat haqimizdagi tushunchamizga qarang. Bu hadis bilan birga yashashingizni, his qilishingizni istayman. Sahobalardan biri, uning ismi Rabiya bin Ka'b Aslama edi. Va bu sahoba juda yosh sahobalardan edi. Va bu sahoba Ahli Suffa jamoasidan edi.
Ahli Sufa jamoasini bilmaganlar uchun payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning masjidlarida bir joy bor ediki, uni Ahli Sufa joyi deb atashar edi. U yerda yegani noni, uxlagani boshpanasi bo'lmagan sahobalar, yana puli yo'q sahobalar yashar edilar. Hozirgi kunda biz nima deymiz? Birodar bilasanmi, menda ozgina yo'qchilik bo'lyapti-da, zo'riqyapman deymiz. Ya'ni zoriqqanimiz shuki, biz AMG rusumli Jeep mashinasini emas, otamning Toyota Camry rusumli mashinasini minib yurganimizni aytamiz, to'g'rimi? Ammo o'sha sahobalar uchun haqiqiy yo'qchilik, haqiqiy zoriqish ularda bo'lgan. Tasavvur qilib ko'ring, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning masjidlarida yashab, shu qadar g'arib edilarki, hattoki o'z avratlarini yopib olish uchun ularda bir parcha matohga ham pullari bo'lmagan. Tasavvur qiling-a, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning masjidlarida ibodat qilmoqdasiz va avratingiz ko'rinib tursa. Shuning uchun aytayapmanki, bu sahobalar haqiqatan ham muhtoj va och bo'lishgan. Va o'sha yosh sahoba Robiya bin Kab aslama Rasulullohning xizmatlaridagi bir sahoba edi. Iltimos, sizlarni o'sha davrda o'sha sahobalar bilan birga yashayotgandek tasavvur qilishingizni so'ranar edim. Mana bu chiroq va boshqa narsalarni unuting. Sizlarni Madina shahrida yashayotgandek tasavvur qilishingizni istayman. Siz payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shahrida, uning masjididasiz va siz Rasulullohning xizmatkorisiz va sizda iymon borligi uchun, tavhid borligi uchun, Allohga iymon keltirganingiz uchun shunday holatga tushgansizki, hattoki qorningiz to'ydirib olgani sizda pulingiz yo'q. Shunday qilib, o'sha yosh sahoba payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xizmatkorlaridan edi. Sizlar o'zingizni o'sha sahobaman deb his qilishingizni istardim. Tasavvur qiling, sizda Rasululloh tek zotga xizmat qilish sharafi berilgan. Allohning rasuli tahajjud namozi o'qish uchun o'z xonalaridan tashqariga chiqishga odatlangan edilar va shunda o'sha yosh sahoba Rabiya bin Kab aslami payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga bir xumda tahorat olishlari uchun suv olib kelar edilar. Payg'ambarimiz chiqdilar, birodarlar, bu sahih hadis. Rabiya bin Kab aslami Rasulullohni ko'rdilar-da tahorat uchun xumda suv hozirlashga kirishdi. So'ng sahoba suvni hozirlab olib kelib, payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tutadilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Rabiya bin Kab aslamaga qarab, uning xorligini, ahvolini ko'rib, unga: "Bilasizlarmi, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning unga rahmi keldi deya taxmin qilgandim." Xullas, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga qarab, "Rabiya, so'ra" dedilar. "Rabiya, tilaklaring, niyatlaringni ayt" dedilar. "Qaranglar, kim so'rayapti buni? Allohning rasuli, ya'ni u zot qo'llarini ko'tarib duo qilsalar agar, so'rasalar, Alloh falakdan tilloh ham yog'dirib qo'yadigan zot va o'sha yosh sahoba, qarang, qanday qulay sharoit, qanday omadi kelib turibdi uni. Tasavvur qiling-a. Xo'p, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga yetishlik bor. Shunchaki Bill Gatesni tasavvur qilib ko'ringa, uning huzuridasiz. U bilan qizg'in muloqot bo'lmoqda va uning qancha puli borligini bilasiz va u sizning holatingiz, yashash sharoitingizni biladi. Suhbat so'ngida u sizga qayrilib, "Ey birodar, chek qog'ozni och va so'ra mendan qancha istaysan" desa. Endi bu yosh sahoba Allohning rasuli so'rab turibdi. Shunda ey Allohning rasuli, men jannatda siz bilan qo'shni bo'lmoqchiman deb javob berdi. Siz va men shunchaki jannatga kirib olsam bo'ldi deymiz. Qarang, bu odamlarning ongi qanchalik. Bu sahoba esa, ey Allohning rasuli, men siz bilan jannatda suhbatdosh qo'shni bo'lmoqchiman dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam esa undan avval bergan savolini yana bir bora so'radi. Xuddiki unga ishora qilayotgandek. Ya'ni, ey Rabiya, nima istaysan? Men oxiratni aytmayapman. Uylanishimnimi? Uy-joy, mol-mulk istaysanmi? Nima istaysan? Tilagingni ayt, degandek go'yo. Shunda u sahoba payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga yuzlanib, "Ey Allohning rasuli, men istagan narsa mana shu" deb javob qildilar. "Ha, mana shu. Shu men istaganim. Bu dunyoda tilagan yagona tilagim faqat siz bilan
cennette koşunu buluştuk dedi. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onge karab. Ey Rabia, sen cüde katta narsa soradın dediler. Rabia, sen menge tilagan narsan geçişlik üçün menge yordam berişin kerek. Koplagan sacdalar kılışın kerek dediler. Yana bir başka sahaba aziz birodarlar. U ham Allohning rasuli oldilariga keladilar va yana bir bora men zehnni fikrlashingizni bilmoqchiman. Va shu yerda men sizlarni xuddi sahobalar o'ylaganidek o'ylashlaringni istardim. Sahobalardan biri Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlariga keladilar-da, "Ey Rasululloh, qachonki siz bilan birga bo'lganimda men shu qadar baxtli bo'laman, xuddi samolarda uchib yuraman. Ammo qachonki uyga, o'z oilamga borganimda men sizni sog'ina boshlayman, yuragim ezila boshlaydi va yana kelib sizni ko'rganimda ko'zlarim quvonib, yuragim yashnab ketadi" dedilar. Ammo ey Rasululloh, menga bir fikr keldiki, siz ham bu dunyodan o'tasiz, men ham o'taman. Va albatta siz oliy jannatda boshqa payg'ambarlar bilan birga bo'lasiz. Men esa boshqa tabaqada, ya'ni pastda bo'laman. Va u sahoba, "Ey Allohning rasuli, qanday qilib jannat bo'la oladi agar men siz bilan birga bo'lmasam?" dedilar. Shundan so'ng biroz muddat Allohning rasuli so'z topolmay sukut qildilar. Shunda Jabroil alayhissalom paydo bo'ldilar-da, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga, "Ey Allohning habibi, ummatingizga sahobalaringizga yetkazib qo'ying. Albatta ular o'zlari suygan insonlari bilan jannatda birga bo'ladilar" dedilar. Anas roziyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, "Allohga qasam, biz uchun bu hadisdan ko'ra sevimliroq hadis bo'lmagan. Boshqasini bu qadar yaxshi ko'rmaganmiz" deb aytib yurar edilar. Albatta Allohning rasuli Abu Bakr va Umar ibn Xattoblardan so'ng. Mana shu sizning birodarlaringiz uchun jannat edi. Mana shu sizning sahobalaringiz uchun jannat edi. Aziz aka singillarim, sizdan bir narsani so'rasam, qachonki siz o'zingiz haqingizda va jannat haqida o'ylaganingizda o'zingizni o'rningizni qayerdan topasiz? Siz jannatga shunchaki kirsangizla bas, baxtli bo'la olasizmi? Yoki siz ham o'sha juda ozchilik tilagan jannatning eng oliy maqomlarini istagan bandamisiz? Bu gaplarni aytishimdan sabab, aziz aka singillarim, sizlarga mening yangiligim bor. Jannatning barcha makonlari bir xil deya zinhor o'ylamang. Aziz birodarlar, bu dunyoda qaysidir bir ishni amalga oshirishga nima sizni undaydi? Nima sizni har kuni ertalab uyg'onib ishga ketishingizga majbur qiladi? Nima? Siz o'z ishingizni sevganingiz uchunmi? Yana takroran aytaman. Nima sizni har kuni ertalab uyg'onib ishga ketishingizga majbur qiladi? Nima? Siz o'z ishingizni sevganingiz uchunmi? Yo'q, albatta. Sizni mana bu narsaga, pulga muhabbatingiz uchun. Chunki menga pul kerak, agar ishlasam pul bo'ladi va har kunga hayotim o'taveradi deymiz. Shunday emasmi? Ertalabdan maktablarga borishingizga nima sabab? Ilmni sevganingiz uchunmi? Yo'q, chunki siz maktabga borasiz, chunki sizga yaxshi ilm kerak. Yaxshi ilm bo'lsa, yaxshi ish joy topasiz. Yaxshi ish joy bo'lsa, yana qarang, aylanib kelib yana shu narsaga pulga kelyapti. Bugun men bu yerga siz azizlarga nima sabab biz bu amallarni bajarishimizni aytish uchun kelganman. Nima sabab biz roza tutamiz? Nima sabab biz ibodat qilamiz? Nima uchun siz musulmon bo'lib mana shu amallarni bajarasiz? Bularning hammasi ham mana shu narsalar pul uchundir, ammo bu yerda, bu dunyoda emas. Balki bu dunyoda. Hattoki bir soniya ham shubha qilmanki, jannat bu bizlarga berilgan ne'matdir. Alloh haq subhanahu va taolo marhamat qilib aytadilarki, qiyomat sinovlaridan omadli o'ta olganlarni men o'z jannatim bilan mukofotlarman. Men sizlarni mukofotlayman degan nimani anglatadi?
Buning ajri mukofoti nima ekan? Nima sodir bo'lar edikim agar men eng yaxshi musulmon bo'la olsam, kunlarim chiroyli amallarda o'tkazsam, nima ajri mukofot bo'lar edi? Alloh aytadiki, agar uddalay olsang, agar sinovlarimdan o'ta olsang, men senga shunday mukofotlarni tayyorlab qo'yganmanki, hech bir ko'z hali ko'rmagan, hech bir quloq hali eshitmagan va hech bir yurak va ong uni hali tasavvuriga ham keltira olmagan mukofotdir bu. Mana shu men o'zimning suygan bandalarimga iymon keltirgan bandalarimga sinovlardan mardona o'ta olgan bandalarimga hozirlab qo'ygan narsadir bu. Ya'ni men ularga jannatni hozirlab qo'ydim. U shunday bir makonki, uning yuzini, uning nurlarini hali hech bir tirik zot ko'rgan, eshitmagan va hatto aqliga ham sig'dira olmagan makondir bu. Aziz birodarlarim, opa-singillarim, shu makon sizlarni kutmoqdadir, jannat. Tajri min tahtiha al-anhar. Surlar ostidan anhorlar oqib turguvchi jannatdir sizni kutayotgan. Bilasizlarmi bu yerda holat qanday? Ammo shuni bilamanki, Sidney shahrida yer joylar ichimlik suviga bog'liq. Ya'ni suv bor joyga qancha yaqin bo'lsa, uylaringiz shuncha qimmat bo'ladi. Bu yerda ham holat shundaymi? Unday emasmi? Sidneyda suvga qanchalik yaqin bo'lsangiz, shunchalik qimmat bo'ladi. Va yana agar uyingizdan suv ko'rinib tursa, aslida buni suv manzarasiz deb ataladi. Agarda uyingizdan suv manzarasi ko'rinib turar ekan, avtomatik tarzda uyingiz narxi 2 barobariga oshadi. Va agar siz sohil bo'yida yashasangiz, ya'ni uyingiz va suv orasida faqatgina qum bo'lsa, u holda sizning joyingiz oliy sifat ko'chmas mulk deya ataladi. Alloh esa sizga suv yaqinida yashaysan demayapti. Alloh sizni bizga qasrlaring ostidan, surlaring ostidan daryolari oqib turguvchi jannatda yashaysan deyapti. Ana shu men o'zimning bandalarimga tayyorlab qo'ygan mukofotimdir. Mana shu men o'zimning sinovlarimdan o'ta olganlar uchundir. Sizlarga aziz birodarim, bir narsani eslatib o'tishimga ijozat bering. Albatta, jannatning o'z tabaqalari mavjuddir va bir soniya ham shubha qilmanki, yuqori tabaqadagi jannat ne'matlari quyi tabaqadagilarga aslo teng emasdir. Sizlarga bir misol aytsam. Shu yerda o'tirganlardan kimdir biror marta samolyotda bo'lganmisiz? Iltimos qo'llaringizni ko'tarsangiz. Samolyotda bo'lganmisizlar? Xalqaro yo'nalishdagi samolyotda uchganmisizlar? Ha, mashallah, bor ekan. Sizga shunday o'xshashlikni aytmoqchiman. Yaqinda men Aslonni tark etib Sidneyga uchib ketaman. Va men Emirates Flight aviakompaniyasini tanlaganman. Endi mana siz va men bilamizki, ikkimiz ham Emirates Flight kompaniyasida Sidneyga uchib ketmoqchimiz. Ya'ni siz va men bitta samolyotdamiz. Sizdan so'raydigan narsa shuki, o'sha samolyotning birinchi klassidagilarni boshqa orqa tomonda o'tirgan yo'lovchilarga taqqoslab bo'ladimi? Bilasizlarmi, siz men agar sayohatga chiqsak agar, asli sizni bilmadim-u, ammo men sayohat qilsam, men orqa tomonda hojatxonasiga yaqin joyda o'tiraman. Ha, orqa tomonda ekonom klassda va odatda sizlarni samolyotga chiqarayotganlarida qanday murojaat qilishadi? Albatta, ular qachonki siz aeroportga kelganingizda ular kechirasiz, siz biznes klassda uchasizmi yoki ekonomdami deya sizdan so'raydilar. Agar siz ekonomda desangiz, mana bu kuylar bilan navbatga turing deydilar. Chap tarafga o'ting deydilar va siz o'sha payt navbat kutib turganlarni ko'pligini ko'rib, "Yo Alloh, bizni samolyot uchib ketganida ham bu qator tugamaydi. Odamlarni qara" deysiz. Ammo agar siz biznes klassda uchsangiz, ular sizga hurmatli janob, mana bu tarafga yuring deydilar. Agar sizda 2-3 kg yukingizda oshiqcha vazn bo'lsa, siz qanchalik xavotir olasiz-u, ammo unda 50 kg ichida nima bo'lishini farqi yo'q, unga hammasi mumkin bo'ladi. Nahotki bular ikkisi bir bo'la olsa. So'ng ular sizlarni samolyotga chaqirayotganida nima deydilar? Ular avval oliy klassdan biznes klassdan yurib o'tasizlarda boravering, orqa tomonga o'ting, hojatxonaga yaqinroq boravering deydilar. Ular sizlarni biznes klass o'rindiqlarini kino ko'rish uchun katta ekran hajmlarini ko'rishga majbur qiladilar va siz o'tib borar ekansiz, albatta yuragingiz o'rtanadi, yonadi.
Ve men 14 saat hojatxona yoqim sixidan azoblanib ketsam u o yoqda ana ular o'z o'rindiqlarida yonboshlab mazza qilib ketsalar. Ammo ular ikkisi ham maqtanib Emirates Flight aviakompaniyasida uchdim dedilar. Lekin ayting, siz ular bilan teng bo'la olasizmi? Ovqat bir xil emas. O'rindiqlar bir xil emas. Hatto sizga xizmat qiladigan mezbonlar ham bir xil emas. E'tibor berdingizmi, old tomonda doim chiroylilari, siz esa orqa tomonda. Ya Alloh, iltimos menga xizmat qiling deysiz. Hamma narsa mana shu dunyoda o'zgaradi. Alloh yuqori darajali jannat egalariga tayyorlab qo'ygan mukofotlarga nima deysiz unda? Nahot siz ularni bir xil deb o'ylasangiz, vallohi bunday emas. Jannatda aziz aka singillarim, sizlarni jannat haqida fikr qilishingizni istardim, chunki bu narsa bizni o'sha tomonga yo'naltiradi. Jannatda birodarlar, vaqt hukmron emas, ya'ni vaqt bo'lmaydi. Alloh aytadiki, jannatda xolidina fiha abada. Jannatda aziz aka singillarim, siz abadul abad boqi yashaysiz. Ya'ni 100 yil emas, 1000 yil ham emas, 10000 yil ham emas. Siz u yerda abadul abad bo'lasizlar. Siz hech qachon aslo o'lmaysiz. Mana shu narsani tasavvuringizga sig'dira olasizmi? Ha, siz hech qachon o'lmaysiz deyapti. Ayrim ulamolar bu narsani yaxshi tushunishlik uchun ayrim o'xshatishlarni keltirishadi. Ya'ni tasavvur qiling, mana shu zal, mana shu katta zalni tasavvur qiling. Biz buni qum bilan to'ldirsak, qancha qum donalari bo'ladi bu yerda u holda? Aniqki siz buni sanay olmaysiz, shunday emasmi? Ulamolar aytadilarki, tasavvur qiling, biz butun dunyoni, ya'ni yer sharini qum bilan to'ldirsak, aslida u yerda xantal urug'i deb keltiriladi. Qarang, yer yuzini samolargacha xantal urug'i bilan to'ldirsak, tasavvur qilyapsizmi? Va har bir million yilda birgina qush kelib, ana shu xantal urug'idan bir donasini olib, yeb uchib ketadi. Va yana million yildan keyin yana qaytib kelib, yana bir dona xantal urug'idan olib, yana qaytib uchib ketar. Ulamolar aytadilarki, ana shu qush yer yuzidagi barcha donni yeb tugatgan paytda ham siz hanuz jannatda yurgan bo'lasiz. Siz jannatda aziz aka singlim, u yerda abadul abad boqi yashaysiz. U yerda o'lim qo'rquvi bo'lmas. Jannatda siz hech qachon qarimaysiz. Buni bilarmidingiz? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga bir qariya kampir kelib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'radilar. Ey Allohning rasuli, aytingchi, jannatda men kabi qariyalarga joy bormi? Shunda payg'ambarimiz u ayolga, jannatda qariyalar bo'lmaydi, deya javob qildilar. Shunda haligi ayol ko'z yosh qildi. Shunda Rasul akram u ayolga yuraklarni larzaga keltiradigan jilmayish ila dedilarki, Alloh jannatda sizlarni avvalgi navqiron yosh paytingizga qaytarib qo'yadi va o'sha navqiron yoshingizda jannatda abadiy qolursizlar, dedi. Aziz aka singillarim, jannatda sizlar taxminan 33 yoshlarda bo'lasizlar. Siz va otangiz bir xil yoshdaligingizni tasavvur qila olasizmi? Siz va onangiz bir xil yoshda bo'lasizlar. Va jannatda sizlar otangiz Odam alayhissalom kabi baland bo'lasizlar. Taxminan 30 metr baland bo'yli. Jannatda aziz aka singillarim, hojatxonaga borishlikka hech qachon muhtoj bo'lmassiz. Tasavvur qila olasizmi buni? Siz hech qachon birinchi yoki ikkinchi yoki uchinchini bajarish uchun borishingizga hojat qolmaydi. Ayrim odamlar uchinchini qiladilar. Bu nima o'zi? Mening bilishimcha, o'zi ikki xil bu ish.
Cennette siz hiç kaçan hocatke bormaysız. Aziz singillerim, cennette sizlerde hiç kaçan aylık tikil bulmaydı. Yani hayz görmeysizler, bu bilen birge keledigen hissiyatlar, illetler hammas tamam başka bulmaydı. Cennette siz hiç kaçan kasal bulmazsız. Cennette siz hiç kaçan çarçap korumaysız. Cennette siz hiç kaçan uxlamaysız. Cennette siz hiç kaçan karamaysız. Siz hiç kaçan holdan toymaysız. Bu abadul abad. Bu abadul abad boqiylikka cho'zilgan baxtlilik, quvonchodlikdir. Mana shu Alloh sizni bizga tayyorlab qo'ygan mukofotdir. Cennette roza tutuşluk bo'lmaydi. Cennette namaz o'qishlik bo'lmaydi. Cennette tahorat olishlik bo'lmaydi. Tavof qilishlik bo'lmaydi cennette. Siz hech qachon boshqa qanaqadir amalni bajarmaysiz. Cennette siz soqollaringiz toza olingan bo'ladi. Mana buni ko'ryapsizlarmi? Bu cennette bo'lmaydi. Men kutib tura olmayman birodarlar. Qaranglar, bu albatta sunnat. Vallohi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlarini sevaman. Albatta bu sunnat va bu mana bu yerdadir. Vallohi, agar menda tanlov huquqi bo'lsa, men buni tezda qilardim. Bilasizmi? Men mutaxassisligim bo'yicha elektrikman. Shuning uchun elektr sifatida men simsiz burg'ulash uskunasidan ko'p foydalanaman. Va ba'zida men nozik ish qilaman va men diqqatimni jamlab ko'p marotaba qilinayotgan ishga yaqinlashishim kerak bo'ladi. Men burg'udan foydalanayotganimda diqqatimni jamlab yaqinlashaman va soqolimni odatda burg'ulash uskunasi o'rab oladi. Jannatda esa bu narsa yo'q. Va yana jannatda aziz aka singillarim tasavvur qilib ko'ringa. Balkim yigitlar bu narsani qadrlamaslar. Ammo opa singillarimiz yoqtirishadi buni. Allohning rasuli sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, agar jannatda siz ko'zguga qarasangiz, hali bu dunyoda hech qachon yurmagan eng go'zal chehrani ko'rasizlar. Vallohi mana shu dunyoda yer yuzida eng go'zal ayolni, eng ketvorgan ayolni ushlab undan agar sen o'zingda bir nechta xususiyatlarni o'zgartira olishga imkoniyating bo'lganda nimalarni o'zgartirar eding deb so'rab ko'ringa. Vallohi u sizga bir nechta varoq ro'yxatini tutkazgan bo'lar edi. Ammo aziz aka singillarim, jannatda siz ko'zguga qarab qo'ysangiz, o'zingizga o'zingiz "Yo Allohim, bu kim ekan, ha?" deya hayratlanib qolasiz. Har tomonlama mukammal benuqsonsiz. Singillarimiz pichirlashmoqda. Bu nima degani o'zi? Hech narsani o'zgartirmaysiz. Har tomonlama mukammal va benuqsonsiz. Mana shu jannatdir. Ba'zizlar jannatda siz bilan hech narsa eskirmaydi, qarimaydi. Bilasizlarki, bu dunyoda hamma narsa eskiradi. Bu dunyoda hamma go'zallik bilan boshlangan narsalar vaqt o'tishi bilan tobora eskirib, qarib boraveradi. Men sizga misol keltirayin. Balkim yoshlar bu narsani bilmaslar, ammo biroz yosh kattaroq odamlar buni bilishadi. Birodarlar, ilk bora Atari o'yini qachon chiqqanini eslaysizlarmi? Oranglarda Atari nima ekanligini biluvchilar bormi? Sega, Nintendo. Yosh yigitlar bu dinozavrmi deb o'ylashyapti. Oranglarda kimdir Nintendo Tetris o'yinini eslay oladimi? Ha, birinchi chiqqanini eslaysizlarmi? Ana shu o'yinlar chiqqanida men juda ham yosh bola edim. Ana shu narsalar hayotimizga kirib kelganida, yo Alloh, bu eng quvonchli damlar edi. Agar sizda o'sha narsa bo'lsa bormi? Bo'ldi, mana shu hayotning eng oliy maqsadi bo'lgan bo'ldi. Boshqa narsa kerak emas edi. Yosh paytimda men bu narsani sotib olishga qurbim yetmadi. Albatta, chunki bu juda qimmat matoh edi. Ota-onam shunchaki
Oddiy ishda mehnat qilishardi. Ammo men ota-onamga iltijo qilib so'rardim. Ona, ota, bu mening maqsadim, bu mening tirikligim sababi, mening eng baxtli bo'lishim sababi deya ularga yolvorardim. Albatta, ancha vaqt ular pul yig'ishib menga bu narsani olib berishdi. Oxir-oqibat ular menga bu narsa sovg'a qilishganidan so'ng, Allohu akbar, mening baxtliligimni ko'rganingizda edi. Bilasizmi, bu quvonch qanchagacha davom etdi? Keyingi Super Nintendo paydo bo'lgunga qadar. Chunki ota-onam pul yig'ib menga uni olib bergunlarga qadar yangi Super Nintendo ham paydo bo'lgan edi. Vallohi undan keyin mening baxtlilik va quvonchim maqsadi bo'lgan narsa mening xafaligim va tushkunligimga aylanib qoldi. Qara, men Dakan o'yinini o'ynay olmayapman. U do'stlarim bo'lsa Mario o'ynayapti. Vallohi so'ng hayotimni shunday kechira boshladim. Oxir-oqibat onam menga Super Nintendo'ni olib berdi. Undan so'ng Nintendo 64 paydo bo'ldi. So'ng yana, mana shu dunyo birodarlar, oxir-oqibat siz hech ham shod bo'lmaysiz. Eslang, birinchi olgan mashinangizni eslay olasizmi? Mening birinchi mashinam dunyoda yaralgan mashinalar ichida eng katta pachog'i edi. Ammo men uni haydaganimda xuddiki Lamborghini Gallardo haydagandek minar edim. Orqaga suyanib olib, musiqani baqirtirib. Yo'lda ketayotib, qizlarni ko'rganimda o'zimcha bilaman shu yerda o'tirgan kelyapti, bilaman menday xayol qilib, eslaysizlarmi? Aytinglar. Birinchi mashinangiz bilan kelgan shodlik, quvonchni eslay olasizlar-da, to'g'rimi? O'sha kundan boshlab mashinangizni o'zgartirishga, uni yaxshilashga, zamonbob qilishga urinasiz, ammo baxtlilikni, quvonchni topmadingizmi hali ham? Birinchi olgan qo'l telefoningizni eslaysizmi? Vallohi o'sha telefoningizni qancha vaqtgacha o'zgartirib, yangilab, yaxshilab bordingiz. Yana bir narsa, birinchi bor iPhone qachon chiqqanini eslaysizmi? iPhone 3, so'ngra iPhone 4. Keyinroq iPhone 4S. Vallohi o'sha iPhone 4S degani iPhone 4 jinnilarga degani manimcha. Chunki avvalgi rusumi bilan bir xil hajmda, bir xil funksiya bajaradi. Ammo o'sha iPhone 4S ni olmaguningizga qadar yuragingizda g'amlik, notinchlik bo'ladi. Ammo jannatda buning aynan teskarisi. Allohning rasuli sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, jannatda agar siz biron bir mevani uzib olsangiz, aslida jannatda biror bir ne'matni, yegulikni ko'rsangiz, uni istasangiz bas, o'sha mevaning o'z oldingizga keladi va siz uni bir tishlaysiz. Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, buning mazasi siz dunyoda hech qachon tatib ko'rmagan ta'm deganlar. Va yana aynan o'sha mevadan keyingi tishlashingiz avvalgisidan-da shirinroq, mazaliroq bo'ladi. Va siz o'sha ilk bor tishlagan, tatib ko'rgan mazani boshqa tatimaysiz. Chunki jannatda barcha narsa abadul abad, faqat yaxshilanib va yana yaxshilanib boraveradi. Ayolingizni jannatda ko'rib qolsangiz. Aziz singillarim, meni af etinglar. Men bularga haqiqatni aytishim kerak. Agar jannatda ayolingizni ilk bora ko'rib qolsangiz, siz bor yo'g'ingizdan ayrilasiz. Ya'ni 40 yil hayratda qotib qolasiz. Nima deyayotgandirsiz? Ha, 40 yil so'ngra siz bu tarafga qarab yana ayolingizga qarasangiz, u avvalgidan ham go'zalroq bo'lib ketgan bo'ladi. Agarda siz bu dunyoda eng chiroyli qizga 4 daqiqagina termilib qarasangiz, buni burnida tirishi bormi deysiz? To'g'rimi? Ammo u yerda faqatgina yaxshilanib go'zallashib boraveradi. Ha, jannatda ayolingiz faqatgina yaxshilanib boraveradi. Agar bu dunyoda ayolingiz jannatda ham siz bilan birga bo'lsa agar, ba'zi birodarlarim, menda aytchi, mening ayolim jannatda men bilan birga bo'ladimi deya so'rashadi. Shunda men o'ylanib qolaman, nahotki ularga to'ymadingmi, bu yerda birga bo'lding-u, u yerda ham birga bo'lmoqchimisan. Ammo lekin ayolingiz jannatda ham siz bilan birga bo'lsalar, Allohning rasuli sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, jannatdagi ayolingiz bilan hurlarni agar qiyoslab ko'rsangiz, xuddi shamning nuri bilan quyoshning nuriday bo'ladi deganlar. Qiyoslab tenglab bo'lmas darajada bilurlar.
Mana shularning barchasini Alloh sizlar uchun tayyorlab qo'ygan. Uylaringiz yo'q, uylaringiz emas. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, sizlarning chodirlaringiz, azizlar, chodir nimaligini bilasizlar, bormi bu yerlarda? Chodir, ya'ni toqqa chiqqanda quriladigan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, jannatdagi chodirlaringiz balandligi 60 mil bo'lgan, birgina ustundan turadi. Va kengligi ham 60 mil bo'ladi. Mana shu sizning chodiringiz, jannatdagi qasringiz oltin va kumush g'ishlardan qurilgan bo'ladi. G'ishlar orasidagi masallik mushukdan bo'ladi. Bularning barchasi siz uchun jannatda hozirlangandir. Mana shularning barchasi bu dunyoda sabr qilganlar uchun Allohning tayyorlab qo'yilgan mukofotidir. Ammo jannatdagi eng ajoyib, eng oliy ne'mati nima ekanligini bilasizlarmi? Jannatda Alloh barchamizni bir joyga jamlaydi. Bir joyga jamlaydi inshaalloh va Alloh bizlar bilan suhbatlashadi. Tasavvur qiling, sahih hadis, haqiqatan aziz birodarlar, aka singillarim, hozir mana shu narsani barcha hazillarni qo'yib qalban tasavvur qilishingizni istar edim. Jannatda Alloh azza va jalla barchamizni bir joyga jamlaydi. Va bizlar bilan suhbatlashadi. Va shunda Alloh sizni bizlardan aziz aka singillarim yana biror nima istaysizlarmi deya so'raydilar. Yana biror narsa sizlar uchun qila olamanmi? Tasavvur qiling, Alloh sizlar bilan xuddi mana shunday tarzda suhbat qilsa. Tasavvur qiling, Alloh sizdan yana biror istaging, tilaging bormi menga desa. Shunda bandalar unga yo Robbimiz, sen bizlarni do'zax azobidan saqlading. Sen bizlarni jannatingga kiritding. Va sen bizlarni jannatingda abadul abad qolishga ijozat berding. Sen bizga barcha qulayliklarni yaratding. Yo Alloh, sendan bundan ortiq yana nimani so'rashimiz mumkin? Alloh shunda so'rarkan, sizlar rozimisizlar? Shunda bandalar, Allohim biz rozimiz derlar. Sendan boshqa so'raydigan hech narsa yo'q derlar. Shunda Alloh agar shunday bo'lsa, men sizlarga va'da beramanki, shu kundan boshlab sizlardan hech qachon men norozi bo'lmasman. Ya'ni Alloh bizlardan ham rozi bo'lar. Tasavvur qilyapsizlarmi birodarlarim? Tasavvur qiling. Tasavvur qiling aziz aka singillarim. Alloh azza va jalla sizdan hech qachon norozi bo'lmas endi. Siz bu bor shu dersiz, ha? Vallohi bu hali hammasi emas. Allohning rasuli Muhammad sallallohu alayhi va sallam o'zining sahih hadislarida aytadilarki, Alloh jannatda barchalarimizni yana bir bora jamlaydilar. Va u bizlarga, ey mening qullarim, bandalarim, sizlar baxtlimisizlar? Sizlar rozimisizlar? Shunda biz yana, ey Robbim, yana sendan nimani so'rashimiz mumkin? Yo Robbimiz, sen bizlar istagan narsaga yetkazding, sen bizlarni jannatingga kiritding. Va yana bizdan hech qachon norozi bo'lmaslikka va'da berding. Yo Alloh, yana biz nimani so'rashimiz mumkin sendan? Shunda Alloh sizni bizlarga, aziz aka singillarim, shunday der. Unday bo'lsa men bugundan boshlab o'z pardamni ochaman va sizlar meni o'z ko'zlaringiz bilan ko'rasizlar. Allohning jamolini ko'rishlikni tasavvur qilingda. Sahobalar so'radilar. Ey Allohning rasuli, biz shunday ham o'z ko'zlarimiz bilan Allohning jamolini ko'ra olamizmi dedilar. Shunda Rasul akram sallallohu alayhi va sallam to'lin oyga ishora qilib,
Oyni ko'rishlikka sizlarga nima to'sqinlik qilyapti dedilar. Sahobalar ya Rasululloh hech nima dedilar. Sizlar ham Allohning jamolini xuddi to'lin oyni ko'rganda hech qanday to'siqlarsiz ko'rasizlar deb javob qildilar. Mana shu jannatning eng oliy va yakuniy ne'matidir, aziz aka-singillarim. Bu dunyoda yashagan 50-60 yil vallohi hech narsa emasdir. Ana shu harakat qilganlar uchun, dinini qattiq ushlaganlar uchun bilib qo'yinglar, Alloh sizlarga nimalarni va'da qilganligini. Alloh iymon keltirganlarga va'da qilgan narsa mana shudir. Allohning jamolini o'z ko'zingiz bilan ko'rishlikni tasavvur qiling. Yuragingiz istagan narsa sodir bo'ladigan jamoatda bo'lishlikni tasavvur qiling. Ammo aka-singillarim, agarda siz istagan narsa ham shu bo'lsa, vallohi u uchun mehnat harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Xuddi hammamiz mana shu dunyoda bilganimizdek. Agar Ferrari avtomobilini minishni istasangiz, qattiq mehnat qilishlik kerakday. Va agar sizda dunyoda chiroyli koshonada yashashni istasangiz, siz ikki barobariga ko'proq mehnat qilishlikday. Va agar siz Robbingizdan ana shu mukofotni, jannat mukofotlarini istasangiz, bilingki siz dunyoda eng qimmat narxini to'lashingiz lozim bo'ladi. Va mana shu bor narsadir. Gohida odamlar menga birodar, mana shu ishlarni, amallarni bajarishlikda menda matonat yo'q deydilar. Hech qachon kim uchun, nima uchun qilayotganingizni unutmang. Qachonki qiyin ahvolda bo'lsangiz, qiynalsangiz, men faqat Allohning jamolini ko'rishlikni eslang. Qachonki mashaqqatlarga duchor bo'lsangiz, siz jannatda abadul abad yashaydiganlar qatorida bo'lishingizni eslang. Va aziz aka-singillarim, mana shu narsa bizga dalda kuch beradi. Vallohi men barchangizga meni mana shu yerga tashrif buyurishimga ijozat berganingiz uchun o'z minnatdorchiligimni izhor etmoqchiman. Va mana shu uchrashuv tashkilotchilariga ham o'z tashakkurimni aytmoqchiman. Allohga qasamki, men chindan ham mana shu makonni aslan sevdim. Sizdek go'zal insonlar bilan chiroyli onlar o'tkazdim. Alloh bu shaharni o'z panohida asrasin. Alloh barchangizga yor bo'lsin va barchangizni dinga yaqin bo'lishlikni nasib ro'za aylasin. Aziz aka-singillarim, mana shu 3 kunda eshitgan, o'rgangan bilimlaringizni behudaga sarflamang. Ya'ni shunchaki qatnashdim, ishtirok etdim deya be'tibor bo'lmang. Hayotingizga targ'ib eting, faqat oldinga intiling. Vallohi o'z hayotingizni behudaga o'tkazib yubormang. Bilasizmi, qiyomat kunida Alloh Haq subhanahu va taolo iymon keltirganlarga hayotiy dunyoda qanday Qur'on o'qigan bo'lsangiz, shunday o'qing va tepaga jannat tabaqalari ila ko'tarilib boring. Oxirgi so'nggi o'qigan oyatingiz sizni jannatga olib kiradigan darajangiz bo'ladi dedi. Endi Qur'onni xatm qilayotganlarni tasavvur qiling-a. Va yana siz va men kabi faqatgina qul huvallohu ahad bilan qul auzu bi robbil falaqni bilganlarni tasavvur qiling. Vallohi Qur'onda yod olmagan, xatm qilmagan har bir harf uchun o'zingizdan g'azablanasiz. Qaniydi birozgina ko'proq harakat, ko'proq mehnat qilib qo'yganimda edi, men uddalagan bo'lar edim dersiz. Xullas aziz aka-singillarim, mana shu 3 kun mobaynida eshitgan, tinglagan barcha suhbatlardan so'ng siz nima qilmoqchisiz? Qanday rejalaringiz paydo bo'ldi? Barchalar kabi shunchaki kelib tinglab hordiq chiqarib uyiga qaytib ketgan, hech qanday o'zgarish bo'lmagan kishi bo'lasizmi? Yoki Alloh bilan qalban va'dalashganlar qatorida bo'lasizmi? Birodarlar, bilasizmi, bellashuv allaqachon boshlangan. Sahobalar allaqachon o'sha yerdalar. Qaysi joydan oxir makon topasiz? Jannatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lmoqchimisiz, oliy maqomda, oliy darajada bo'lmoqchimisiz yoki orqa tarafdagi xuddi samolyotdagi hojatxonaga yaqinroq joylarda bo'lmoqchimisiz? Inshaalloh yo'lni o'zingiz tanlarsiz. Men Allohdan barchalarimizni firdavs jannatiylardan qilishligini so'rab qolaman va Allohdan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga qo'shni qilishliklarini tilab qolaman va yana Allohdan mana shu makonni va shu yerdagi har birlaringizni hidoyat qilishligini tilayman. Robbimizdan yer yuzidagi butun ummatni hidoyati marhamat qilishligini tilab qolaman va Allohim sizni bizlarni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yo'llaridan borishlikni nasib qilishini tilayman va Allohdan bizlarni jonimizni o'zi rozi bo'lmagunga qadar olmasligini so'rab qolaman. Subhanakallohumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka
ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.